tinchmisiz? Rahmat, o'zing qanday? Tinch, rahmat, xudoga shukur. O'zi tinchmisiz? Rahmat. Rahmat, o'zida. Hurmat qiling. Charchamayapsizmi? Xudoga shukur. Sog' bo'lsin, umrlaring sog' bo'lsin. Rahmat. Xola, nima shikoyat? Rahmat. Endi bolajonim necha yillarda men belim og'riydi-da. Xo'p. Endi men sizga aytsam 6 ta tuqqanman. Ancha og'rishman, mehnat ham qilganman. O'zim o'qituvchi bo'lib, stolda ko'p o'tirganman. Ona tili adabiyoti o'qituvchi bo'lganim uchun avitga shu dars o'tib, avitdan keyin soat 5-6 yoshda daftarlarimni tekshirib, hamma ishimni bitirib keviga ketardim. Stolda ko'p o'tirganman. Endi shular ta'siri bilan boshlab belim og'riydi-da. Keyin shu yuragimdan ham davolanib turaman-da. Davolashga borsam, shu birinchi o'rinda yuragingiz deydi, yuragimga e'tibor voy menga belim meni olib beradi, belimga qaranglar desam, u ikkinchi daraja bo'lib qolaverdi. Xullas kalom, men hozir yuragim yaxshi bo'lib ketdi, o'zim yaxshiman. Hozir qancha yura olyapsiz? Men yuraveraman. Endi nima desam ekan, charchab qolaman. Belimda xuddi bir kuchim yetmayotganga o'xshaydi. Belim nimadir osib qo'yganda ham belingizga? Yo'q, osib qo'yganda emas. Og'irmi belingiz? Aytaman-da, shu belimda quvvat kam, belimda quvvat yetmayapti. Qadingizni tek tutib tura olmaysizmi? Qadingizni tek tutib tura olmaysizmi Yo'q, zo'q? bir xil mana masalan ertalab uyqudan turganimda, dam olib turganimda yaxshigina turib, yaxshigina yuraman-da. Shu birozdan keyin yana o'sha belimda charchoq. Oyoqdachi? Oyog'im bundan 3 hafta oldin nervlarni o'zim shamolatib qo'ydim, bildimda. O'shanda ham shunaqangi oyog'im mana og'riq berdi. Mana bu yerda Siz shu yerdan buyog'imga qarab tizzamdan to'pimgacha yon tomondan tomirlarim og'rib, shu o'ng oyog'im og'ridi. MRT qilib ko'rmaganmisiz hozirgacha Rosa belingizni? ko'p qilganman, hammasini olib kelganman. Qani beringchi? 3 kunlik. Oldingilarni beraymi, hozirgisini beraymi? Yurganingizda charchab, to'xtab dam olib keyin yana yurasizmi? O'sha birinchi to'xtashingizgacha qancha metr yurasiz? Mana bu oldinglari, mana bu keyin oxirgisi. Singlim bayram o'sha kelganda yangidan keyin oyog'im og'rib desa shartta haligi olib ketdi-da, ana bo'shatga olib bordi-da, shartta elementni qildiribdi-da, vahimani qilib ko'ndirib qo'yibdi. Men aytdim, "Opadan kelavering" dedim, nega dedim, o'zi bilan qaytib oldi. Ko'ndirib qo'yibdi, bori. Voy. Temir tersaklargacha qo'yamiz deb turishadi. Men qo'yamiz deyishdimi? Bol qo'yamiz. O'zimni tushuntirib beraman o'g'lim. Kecha tushishdan oldin shunday doktorga kirgan edik. Mayli dedim, oldinlaring bor dedim, bering dedi. Oldingi 2006-yildagimi mana shu yerda kompyuterga solib bunday ko'rdi-da, ko'rib turib, shu nechinchi nimalarning orasida mana bu yerga bir narsa qo'yish kerak, mana grijal olish kerak, unaqa deb aytdi. Keyin yangiga tushing dedi, bordik, tushdik mana yangisi. Voy. O'ng tomoningizdaydi ko'proq, a? O'ng oyog'imga og'ridi mana shu yaqinda. Hozir og'riqlar o'tib ketdimi? Men nima qarang, 3 kun klafinatni qo'l oldim, keyin sen aytgan indomitachin mazzi surib, issiqni o'ralib yotdim. Issiq olib, issiq yotib, o'sha faqat indomitachin mazzi surdim. Men atigi bir mahaldan 3 ta klafinat oldim. Shu bilan pasaydimi? Shu bilan umuman og'riq yo'qoldi pastida. Keyin buni masalan kecha o'zim ko'rdim, ertadan kechgacha tinmay uyning tirishligini qilib, nima qilib yurdim. Siz ba'zan to'xtab qoladi. O'sha bir hafta yildan oldin og'riqlaringiz bor, esa chiqib ketdi-da sizni. Rosa qiynaldi-da. Men aytdim, siz akang desam, diskanda lutchi o'zingiz akang o'zim ko'rganman, boshqa desa, ahvolni bilaman desa, men amalda olib keldim-da. Keyin o'zim shunday nima qildim, men demak o'zimni avaylab, shavollamay, issiq olib, o'zimga qarab yursam, demak unchalik og'rimas ekan. Agar buni yengil kiyinib olaman-da, o'zi ko'p terlayman, ko'p terlayvermay deb yengilroq kiyinaman-da, harakatda yuraman. Vitamin D kam ekanda, demak. Juda ham ko'p terlayman. Vitamin D ichganmisiz, qachondir ichmaganmisiz uni? Ichadi. Men olib keldim. Rostdan tomg'izini ham ichib beraman. Keyin haligi bal yog'i dedingmi? O'sha deding, uni ham ichdim. Deyarli doim ichib beraman. Bir kunda bir mahaldan. Bu qarang, sizga 3 ta joyda kanalingizda stenoz bor, ya'ni kanalingiz torayib qolgan, o'sha 50% dan ko'p qismi.
Agar ostriya og'riqlari hozir o'tib ketgan bo'lsa, endi hozir lechina shart emas sizga. Qarang, muammoni yechimi agar hozirgi mana beldagi aytyapsiz og'riqlar, toliqishlar bor deyapsiz. Bulardan agar qutulmoqchiman desangiz, endi uni sizni bir 30 yil oldingi holatingizga qaytarish bo'lmaydi. Hozirgi holatingizdan ancha yengillashtirsa bo'ladi. Ya'ni hozirgi holatingizdan 70-80% yengillashtirsa bo'ladi. Chunki kanalda stenoz bor. Kanalingizda уже ko'p qismi yopilib qolgan umurtqaga. O'sha uchun ham uzoq anaqaga yurganda toliqishi shu oyoqda. Uni yechimi shu, kirib endoskopda kanalimiz mana yopilib qolgan qismini keyin ochib qo'yish kerak. Bu bolt sizga yoshingizga o'zi kerak emas. Bunaqa kerak emas u sizga yoshingizga. Просто kanalni ochib qo'ysa, shuni o'zi yetadi. Ana grijalar qanaqa? Oldin 5 ekan, endi 8 bo'lib ketadi. Razmer ahamiyatga ega emas hozir. Bitta grija ham bor, ikkita o'rinda kichkina. No, asosiy muammo faqat bu grija emas, asosiy muammo kanalingiz yopilib qolgan. Opa, men ilk marta ehtirom keldim, ana aytdim sizga. Aslında kalim yengil. Da, dilnotkada qanaqa operatsiya qilingan bo'lsa, xuddi shunaqa qilib sizda ham ochib qo'yish kerak. Hech qo'rqmadim. Ichimdan chiqib ketdi. Shunday moment kelib deb o'tib ketdi. Aytib qo'ysak. Grija to'g'risida so'radingiz, kattalashibdi dedingiz. Menga o'tirish azob. Shu o'tirgandan ko'ra oldin ozroq yurishda qiynalsam, birozdan keyin yaxshi bo'lib yurib harakatga ketaverman. Lekin uzoq o'tirish bilan shu o'lim. Hali yig'inlarga borsak, boshqa bo'lsa uzoq o'tira olmayman deb belim chiramay ketadi. Charchab oyoqlarimni olib beraveradi. Da, o'sha o'tirgandan ko'ra yurganim yaxshiroq. yoki yotganim. Chunki o'tirganingizda poзвоночник bukulada ko'proq yopiladi kanalingiz. O'shuni hisobidan og'riqlar ko'proq beradi. Yotganda o'sha nagruska kamayadi, nisbatan kanal sal ochiladi. Shuni hisobidan qo'yib yuboradi. Keyin mana shu oyoq og'rib turgan vaqtda yotganda ham chalqanchasiga tekis yotsam, birozdan og'riqlarim yo'qolib, hammasi yaxshi bo'lib qoldi. Yonboshlab yotsam, qarangda, chap tomonimga qarab yotibman, o'ng tomonimdagi oyog'im baribir og'riyveradi. Yonboshlab yotishda og'riq kuchayib ketadi. Tekis chalqanchasiga yotsam, og'riqlar yo'qoladi. Keyin aytaman, endi ko'p uzoq yotolmaymiz, baribir tek bir holatda yotaversam tolqonlar yo'q, boshqa. Mana shu azoblar. Uni ochib qo'yish kerak, xola, eng yaxshi shu. Shuni azobdan qutib ketaman, bola-jonim. Har momentda grija ham olinadi. No, qarang, hozirgi holatingizda endi, конечно, umurtqangizda baribir 3 ta o'rinda nestabilность ham bor. Ya'ni umurtqangizda sizlarning terminlaringiz hozir tushuntiraman. Umurtqangiz stabilniy, mana siz harakat qilganingizda umurtqangiz bir xilda turishi kerak-da. Sizda o'sha stabilность ketgan, ya'ni harakat qilganingizda umurtqangiz ham ozroq o'ynaydigan bo'lib qolgan. O'rtadagi tog'alar yemilgan. Da, disklaringiz cho'kkani hisobda, o'sha uchun sizga bolt qo'yamiz deganda. Endi uni mnogo uровеньga hozir 8 ta vent qo'yish sizga u слишком og'ir operatsiya kerak emas. Buni хотя бы hozirgi holatingizda ham 70-80% ga yaxshilasa bo'ladi. Endoskopda kirib ochib qo'ysa, belingizdagi asosiy sizni qiynayotgan og'riqlaringiz asosiy qismi ketadi, xudo xolisa. Keyin sal vес tashlab, harakatni ko'paytirsangiz, ya'ni vес tashlasangiz, umurtqaga tushadigan nagruska ham kamayadi. Qolgan aslatishni og'riqlar ham ketishi mumkin vес tashlash. Chunki umurtqa stabilizatsiyasi ketgan, mana qo'ynoq bo'lib qolgan. Men kirib kanalni ochib berganim bilan lechni vес hisobida bu nagruskada ishlashga baribir majburda. O'sha hisobida 20-30% og'riqlaringiz qolishi mumkin belda. Hatto asosiy qiynayotgan og'riqlaringiz asosiy qismi ketadi. Og'riqlar. Men Yelkamda ham bor. To'g'ri yotolmaganimdan men. Ona yelkamda ham churalar bor ekan. Uni mana shu disda shunga qilinganmi yoki ikkinchisini berish esadan chiqarmay yo'qmi? Yo'q, bitta disda. Ekoya bittadanmi? Ko'ring o'sha bo'yin yelka nimasini. Bo'yingizda ham anaqa bor, ozroq muammolar bor. Sizni yoshingiz uchun yaxshi. Bunaqangi operatsiya qiladigan holat yo'q bo'yinda. Uni gimnastika, lechinalar bilan hatto shu holatida ushlab tursangiz bo'ladi, bundan yomon bo'lib ketishini oldini olish uchun.
nerv chiqadigan yo'llar yetarlicha joy bor nervlar uchun. Bunaqa polностью yopilib qolmagan. Qo'llarga og'riq bermaydimi? Og'riq bermaydi. Uncha urushib qoladi. Qoladi. Mana bosib yotganda yoki qandaydir ba'zan shunaqa urushlar bo'ladi. Tek unaqa yomon emas bo'yingiz. Men sizni yoshingizda bundan ortiq ham bo'lmaydi. Xullas, 72 da hozir. Men o'g'limning katta qizi sakkiz bitirdi-da. Uyga kelgan vaqtda menga gimnastika qilishni o'rgatadi, telefonimga qo'yib berdi. O'zim dangasalik turib shunga e'tibor qilmadim. Endi yaxshi qilyapman. Shug'ullanish kerak-da. Endi shug'ullanamiz. Haligi onam ba'zisi zo'ra vaqt olib keldi. Men 7 oy yotib qoldim, o'zi bilasiz. Mislash baquvvat hali, mislash baquvvat ekan. Bularda o'g'lingizda dermatikada anaqa bo'ldi-da, umurtqada diskcha yallig'lanib qoldi. O'shuni hisobidan bel dorilar uzoq vaqt davom etdi. Sen keyin yotmay ikkita o'g'il berdi Xudoyim deb xursand bo'lib yugurib Ya bilasizlar chiqaman, ertasi kun ketganman-da. Siz Koreyaga ketdingizda? Ha, da. Siz Koreyaga ketib, men Radomga ketdim. Operatsiyadan chiqasam. Radom rasm tashlaverdi. Ha, rasm tashlaysiz-da? 7 kunlik bo'lganda